Yo, hammaga salom bolalar. Yana sizlar bilan o'sha Abu Game bolalar. Bugun biza qanaqadir pistolet bo'ladi. O'sha kim ko'p odam o'ldirish bolalar o'ynaymiz. Ukam bilan bolalar. Hammaga salom bolalar. Men yana o'sha Abu Bakr. Endi chiqsa yana o'sha, yana o'sha, yana o'sha. Yana o'sha Abu Bakr. Ey, Ya, unaqa hammaga emas. salom bolalar. Men yana o'sha Bolalar qani dovay, yaxshi. Ko'rasizlar, men 6 ta odam o'ldirdim. Ukam nechta? Ukam 9 ta odam, 10 ta bo'ldi. Vallahi 10 ta odam. Siz ukam menda yaxshi o'ynaydi bu o'yinni. Tan olaman. Ukam topdi-da. Bolalar, ukam keyingi videoga chiqsinmi, yo'qmi, yozib qoldiringlar bolalar. What the fuck? Bro. Ey bro. Shu qoldi. Bolalar, kanalga obuna, like bosib qo'yinglar. Har doimgidek aytganim, videoyimga chiqishni xohlasanglar, bitta obuna bo'ldim deb menga druza tashlanglar. Obuna bo'lmaganlarni lekin qabul qilmayman druzam, kechirasizlar, kechirasizlar-yu. Chunki obuna bo'lib qo'ysalar, mani videoyimga chiqish imkoniyati sizda bo'ladi. Bu rost, bolalar. Men yaxshi o'ynamayman-da. Aka, sizni himoya qilib yuraymi? Day, seni otmayman, himoya qilasan. Himoya qilma, yo'q, yo'qol. Himoyangni pishirib yeyman. O'z qayerga? O'zim o'ynayveraman, sendan yaxshi o'ynayman. O'ynamasam ham. Sendan yaxshi o'ynamasam ham o'ynayman. What the fuck, mana shu qiz yomon kuchli ekan. Ukam chiqib kelgan. O'sha qiz bilan million ming martalab o'tdi. Voy, xudo, yomon snayperlar ko'payib ketdi. Bolalar, biz ham snayper bo'lamiz. O. Aka, o'sha o'ldirgan odamni topdim. O'ldirib bo'ldim u odamni. Bolalar. Bilet. Men o'sha o'ldirdim. Uxti, Abakar kuchaysanmi? Kuchayganskiy bo'libsanmi? O'sha qizni yana bir marta o'ldirdim. Bilan Soktolon, Oktolonlarda bir odam yo'q ekan. Yaxshi. Iye, mana shu qiz yomon o'ldiryapti-da, asabimni buzib. Ay, qaysi qiz? Ana, g'alati qiz bor-u. Ha, u qizni. Sochi. Qaysi o'zi? Emmi. Snayper bo'lishga qaror qildim. Snayperlar ko'p qo'rqyapti-yu, hozir snayper bor. O'sha qizni men o'ldirdim. Valla kanalga obuna, like, hozir o'zing o'ldirganingni ko'rdim. Kanalga obuna, like bosib qo'yinglar. 39 ta o'ldiribdi o'sha, ya. Mamma, ha, 9 ta o'ldirdim. Mingma. Nima o'ldirasan mani? Ye. Bu krisa. O'zida tushdi, menga yordam berishing shart. Mayli, yordam berma, lekin o'ldirganing yomon bo'ldi-da. Mayli, o'ldirur, chunki o'ldiradigan o'yin ko'p. O'ldir. Aka, o'ldiz. Men o'lasiz, aka, o'zingiz. Ochganingdan keyin o'laman deb. Voy xudo, otganingdan keyin o'laman, o'laman deganimdan chiqib keldi. Krisa yomon o'ynaydi. Bo'ladi. Shunaqa videolar chiqarishim uchun obuna, like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin bolalar. Kanalni tezroq rivojlantirib, zo'r-zo'r o'yinlar o'ynaymiz bolalar. Sizlar bilan. O'sha sizni o'ldirgan odamni men hozir o'ldiraman, men o'ldim. Qiz opam, o'sha qizni o'ldirdim. Ye, mana shu robot ham normal o'ynar ekan. Oy, qiz mana chiqib kelyapti-yu, qiz. O'ldirib bo'lgandan Aytdim keyin uni. Turibdi. Keladi, sifat. Bitta ham uzoq o'ldirdi. Valla o'yin nomi komment bo'ladi. Aytdim shekilli. Bu so'zda normal. Нормально. İyi akajonim, qandaysiz? İyi. Bola, mana kuchaykanskiy bo'lib ketdim. Bu qiz yomon u. O'sha qizni hozir topaman. Manmidim o'sha qiz? Manmidim. O'sha qizni yedingiz. Bola вообще негр. Негр ukam, oq негр. Bola, ukamni rasmini shortsga qo'yaman. Oq негр qilib. Ukam asl rangi o'zi sariq emas, негр, to'g'rimi? E, men rangim sariq-ku. Негр san-ku. Siz aldovchi ekansiz aka. Voy xudo. Sizlarni ham kelib ba'zi o'yinda sizlardan yaxshi o'ynayman. Mani ukam mana isqirt. Normal o'ynaydi bu o'yinda. Aka, o'sha qiz yana bir marta o'ldirdi. Lekin anavi yuguradigan bitta anaqa o'yin bor, o'shanda rasosa. Atigi 100 kilo ko'p. 120 aka, qanaqa 100 ki? Yuguradigan skateboard bor o'sha o'yin. Вообще. O'ldiraman isqirt. 43 ta odam o'ldirdim, bittasi 60 degan. E, siz atigi endi 21 tami? Ukam, yaxshilab qara, 22. Mana shu qiz nima mani o'ldiraveradi? Kim o'ldirsa o'ldirsin. Playni bosdim. Kirdim. O'ldim, kuydim men. What the? O'sha qiz chiqib ketsa удар bo'lardi, bola. Birinchi o'rinda kelaman man. Men birinchi o'rindaman. U ikkinchi o'rindasan. Birinchi man to'rtta. Son birinchi emas, ikkinchidasan. Sen ikkinchidasan, ukam. Mana bu qiz, e, вообще orqasida qiz bor. Voy. Man qizim, man. O'ldiramay o'tiribman, qarasam. Endi mani o'ldiradi. Точно o'ldiradi. O'zimga o'zim ishkal qildim, bola. Qani o'sha qiz? Qizlar o'ldiryapti mani, o'g'il bolalar yo'q ko'proq. Mana shu qiz o'ldirdi mani ko'proq. Qiz o'ldiryapti mani. Anavi qiz. Qani? Odamlar ko'p ekan mana bu yerda. U what the fuck? Нормально. O'yin zo'r qilib qilishibdi, menga yoqdi o'yin. İyi. Javob. Aka, atga uyi. Nima uchun? Voy, mana shu qiz o'ldiryapti. Hozir mana shu qizni topa olamiz, bola, snayper bo'lib. Voy. Ketib qoldi. Bittasi uzoq. Tepada snayper bo'lib o'tiribdi. Abubakr javobman folbin emasman u. Neda? Bilaman, Yonida Abubakr. o'tirganingizdan keyin bilasizda. Fuy, isqir, pastga tushib olgan bu endi. Hozir olimdan o'tib ketdi, ko'rmay qoldi. Ukam, ukam, oy, pastga qara. Tepadasi. Voy xudo, yomon chalg'itayaptim. Mana shuni o'ldirmaguncha qo'y. Aytdim, o'ldiraman. O'ldiraman seni ham. Lekin anavi qizni bilmadim. Hammasini o'ldiraman, qizni endi o'ldirolmayman, bola. Bola, ko'p video chiqarishga harakat qilyapman, lekin sizlar bosmayapsizlar. Shuncha harakat bekorga ketyapti. Soatlab man montaj qilmayman-u. Lekin mehnat deyapti, bola. Like, obuna bosib qo'yinglar. Aka, aka, men o'ldiraman. Bittasi o'ldirib ketyapti o'sha qiz. Keyin men uni o'ldiryapman. Bar. E, man man san voy voy xudo, mak mak bo'lib qoldim. Voy, xey, to'da вообще lullar komandasi. Aka, keling. Ertalabki lullar komandasi orqamda chiqib kelaveradi. Nimaga man faqat orqamdan chiqib O'sha kelaveradi? qiz topdim. Qani o'sha qiz? Qani? O'ldirdi. Qizni o'ldiryapti mani. Sezgan bo'lsanglar bo'lasizlar. Bola, bugungi yetar manimcha, bola. Hammaga xayr bolalar, kanalga obuna, layk bosib qo'yish Aka, esinglardan yetmaydi. chiqmasin bolalar. O'yin nomi kommentga bo'ladi. Aytganimdek, друзья, друзья tashlanglar, друзья mni olish, друзья larni olishim uchun obuna bo'ldim deb skrinshot qilib, skrinshot emas, obuna bo'lgan bo'lsanglar bo'ldi. Tekshiraman o'zim. Tekshiraman bolalar. Hammaga xayr bolalar, sog' salomat bo'linglar.